Birinci xəbərimiz Afğanistan iqtisadı ilə bağlı. Bunu indi Şıbırğandan, Daşt Alvan və o yerdən Türkmenistan barqını Arğandiga intiqal veriş projənin şu açılış mərasimi oldu. Taliban rəsmiləri bundan nutq sözləb bunun əhəmiyyətinə toxtaldılar. Onların aytdıqlarıcə Afğanistan boylab 6 milyon ailə barq ilə təminlənədi. Şunindək Afğanistanın 12 vilayətində barq müəmməsi bütünlüy hal etiladi. Albatta ki, bu projaning 2 yilda bitkazilishi maqsad qilingan. Shuningdek, Taliban suv barq vaziri Afg'onistonning iqtisodiy sohasida katta o'zgarishlar kelib, faoliyati to'xtab qolgan korxonalar faoliyati qayta boshlashiga umid bildirdi. Va bu esa barq qiymati ham tushirilishi mumkin degan fikrni aytdi. Lekin buna Taliban qudratga kelgandan keyin ko'p o'zgarishlar keldi. Fabrikalar faoliyati to'xtab qoldi. Iqtisod o'ta abgor holatga tushdi. Shu mardum buna bu barq qiyinchiliklari bilan ko'proq duch kelayotganlarini aytdi. Endi bu Talibanning bergan va'dalari shu risolagadikdek va mardum kutgandek amalga oshiriladimi? Yo'q, bu hozircha bu borada bir narsa aytish qiyin. Ikkinchi xabarimiz ta'lim tizimiga bog'liq. Buni endi Kobul bilim yurtida shu ta'silni bitirgan talabalarning bitiruv marosimi bo'lib o'tdi va u yerda Talibonning difo vaziri, ichki ishlar vaziri ishtirok etdi. Ular ta'silni bitirgan yoshlarga jamiya va tuzumning katta ehtiyoji borligini aytdi. Shuningdek, Taliban ichki ishlar vaziri ta'lim tizimi uchun har qanday xizmatga Taliban hukumati tayyor ekanligini ta'kidladi. Lekin ta'silni bitirgan yoshlar umidsiz bo'lganlarini aytibdi. Har kim o'z a'zo oilasiga ta'sil bo'lib, ta'sil karda bo'lsa, bosiyot bo'lsa, o'zi bir katta quvonch, katta iftixor, jamiyani o'zi bir katta faxrlanadi. Endi hozirga bizni umidimiz biroz kesildi. Inshaalloh yoshlarimiz kelajak uchun yana bir marta enerjilarini to'g'ri ketib, cho'rtlarini buzmasin. Kelajakimiz inshaalloh hatman yorug' keladi.